Bukilib, bizda assortiment bomba. Hozirgi kunda svarkaga ruxsat berishmayapti. Birinchi etajdan ikkinchi etajdagi bez svarka ishlash uchun mana shulardan ham foydalansa bo'ladi. Mana shu zigzag holatida chiqariladi. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi video roligimizda armatura giplar Fora modelidan to'liq obzorlarini xudo xolasa chiqaramiz. Narxlari, hop, necha voltli, nechalik armaturagacha bukorlaydi, garantiya, hamma ma'lumotlarni xudo xolasa berib o'tamiz. Bizga yaqindan yordam beradigan inson Mo'min akamiz, mexanik texnik. Hop. Endi bularda bitta komfort tarafi, misol uchun boshqalar bilmadim, lekin mana ballonlar bor, bemalol hamma joyga ortib yuklab borsa bo'ladi. O'zlarining yuklari masalan 250 kilogrammdan 280, 300 kilogrammgacha bo'lishi mumkin. Demak, qanaqa voltlarda ishlaydi bular? Xo'p, eng pasti 350 da ishlaydi. Aha. Maksimal 400 voltgacha, 400 voltgacha ishlayveradi. Kuchliroq kerak bo'lar ekan. Xo'p, demak, keyingisi. Nechtalik armaturani bukollaydi masalan? Necha millimetr bo'ladimi, santimetr bo'ladimi? 8li armaturadan 6li armaturadan 32 armaturagacha bukib beradi. 32 gacha. Masalan, bular nechtalik bo'ladi mana kichkinalari? Bular 14li, 12, 16 bor bu yerda. Eng kattasi 16 mi? Ha, bu yerda 16. Bundan ikkita keladiganlarini ham bukoraverar ekan. Xo'p, keyin bu yoqda 32 taligi 28 bor. Bundan ham kattalarini demak bukollaydi ekanda. Bukadi. Bundan kattalarni ham video davomida ko'rsatamiz hammasini. Bukayotganimizni xudo xolasa video davomida bor, qanday bukilishlari. Xo'p, keyingi narsasi necha gradusgacha buradi? Bukadi. 45 gradusdan aha, 185 gradusgacha bukuradi. Keyin hali ovozlarida ham farqi bor dedilar-a? Bitta modeliga qarab. Ha. Misol buniki shovqinliroq bo'ladimi shunda? Buniki shovqinroq. Esam to'xtaydimi? Yo'q. O'zi to'xtaydi. Aha. Ha, bu ikkinchisini ana o'sha. Ha, ovozida farqi. Modeli bor-da. Ha, mana bu 5 shumligimiz Gute bu. Umuman ovoz chiqmaydigan. Tiq tiq degan narsalar chiqadi xolos. Ha, mana Beckerniki mana. Buni ham ovozi boshqacha ekan. Xo'p, keyingisi buni multimedia deb qadimi? Shunaqasi, keyin bez multimedia bo'ladimi? Bu palisli bo'ladi. Aha. Bularniki sifrovoy teriladi. Ha, 7 xil положениеgacha terib, xomutlarni ham bemalol buksa bo'ladi. Birinchi etajdan ikkinchi etajga ko'tariladigan funksiyalari bor. Hammasini o'shalarni bukishga temirlarni hammasi tayyorlab beradi. Qaysi biri qulay? Ishlatishga hammasi qulay. Kim qanaqa ishlatsa, bu baquvvatroq Gute firmasi. Narxida ham ancha farqi bor. Palisli bu, osonroq-da, palisni qurib 90 gradus, 45 gradus, 180 gradus. Masalan, bukuradi. Oddiy odamlar ham, mutaxassis bo'lmaganlar ham ishlataveradi. Buni sal o'rganish kerak ekanda. Ozgina knopka bosish o'rganish kerak. Mexanika avtomatga o'tkazib bemalol ishlataveradi. Demak, buni ruchnoyi bilan avtomati bo'lar ekan. Ruchnoyi, avtomati hammasi bo'ladi. Xo'p, garantiyalari qanchadan edi? Garantiyalari 1 yil. Hammasida 1 yil servis xizmatlari bor. Servis xizmatlari bor. Kana положение degan narsalar borib, dastavka, ustanovka Toshkent shahari ichi, Toshkent viloyati, Toshkent shahari ichida bemalol dastavka, ustanovka qilib beramiz. Moylarni olib borib quyib, qolgan viloyatlarga ham kelishilgan holatda, kelishilgan holatda qilib beraveramiz. Kana положение degan narsalar bor ekan-u, nimalar endi ular? Положениеsi mana aytayotgandek, mana hozir buni 45 gradus buksa ham bo'ladi, 90 gradus buksa ham bo'ladi, 180 gradus buksa ham bo'ladi. Va shu положениеlarni mana bu kirgizib, masalan, xamut to'rt burchak bukiladigan bo'lsa, masalan, bitta burchak, ikkita burchak, uchta burchak, beshta burchak bo'ladigan bo'lsa, 6 ta burchak общий bo'lsa, 6 ta burchakni barobar kirgizsa, pedalni bosasiz, birinchi положение 90 gradus bukib beradi. Ikkinchisi 140 bukib beradi. Shuni bosganda o'zgarib o'zgarib ha, o'zgarib o'zgarib ketaveradi o'ziga qulay holatda. Masalan, xamutni qanaqa kirgizayotgan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib bukib beraveradi. Avtomat. Shu kiritishga bog'liq, kiritib o'sha xamutga birinchi положение xamutga qo'yib qo'ysa, ikkinchisini masalan yo'li ko'p u terib-terib ishlataveradi. Zo'r ekan. Xo'p, motorlarini ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol. Mana bu yoq tomonda. Hammasi 3 kilovatli motorlar bo'ladi. 3 kilovatli. Bularga hech narsa quyib turish, boshqa narsa qilib turish shart emasmi? Yo'q, solidorli bular. Bu ham solidorli. Hammasi solidorli bu yerda hozir turganlar. Moyligimiz ham bor. O'zlari xohlaganini tanlashaveradi. Bunga 2 oy, 3 oydan keyin bir 2 kilo solidor solib qo'yiladi ichiga. Tayyor holatda bo'ladi. Mana smaska qilib turiladi. Shesternalarni. Asosiy narsalari shu ekan. Bilmaydigan odamlarga o'rgatib beraverasizlar, qanday ishlatishlarini. Mana besshimli variantimiz. Mana tegini holatini ko'rsa ham bo'ladi mana. Bu ham tepadan solidor solib qo'yiladi. Ha, bunlarning ichida ko'p narsalar yo'q ekan, kam ekan. Yo'q, uni dovushi ham o'zi mana hech narsa yo'q, почти dovush chiqmaydi. Besshimli variant. Komplektida narsalari, yana nimalar bo'ladi? Komplekt temirlari, mana pedallari. Mana dokumentlari, hamma narsasi bo'ladi ichida. Ichida bo'lar ekan. O'sha 5 simdan 32 armaturagacha sharoitni qilib hammasini buksa bo'ladi. Hamma narsasi komplektida ichida bo'lar ekan. Bo'ladi. Xo'p, narxlarini ham hozir xudo xolasa video davomida aytib o'tamiz. Armaturalarni xudo xolasa bukib tashlaymiz. Ko'rsanglar qiziq bo'ladi xudo xolasa. Endi sag'al sinab ko'ramiz. Nechagacha bukadi? Buniki kam. Shuni 90 gradusga to'g'rilaymiz. Mana to'g'rilash uchun nastroyka mana bosamiz mana. Soni markat qiladi. Ko'taramiz buni. Saqlanib qildik. Unikaligini tekshirib olishimiz uchun bitta ochib tekshirib olamiz, aniq bo'lishi uchun. Hozir 90 bo'ldi. Tekis bukildi. Yuragim og'rigan. Hozir mana terish jarayoni. Servis xizmatlari bor. Kimlardir servis qilish kerak bo'lsa, Mo'min akalarimizga aloqaga tushaveradi. VMB. O'tirolmas ekan u. O'tirolmas ekan. Modelda chiroyli qilib servis qilishadi. Yarim soatdan keyin hozir bu jarayoni. Assalomu alaykum hammaga. Akalar, hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz mana 4 ta modelni hammasi bir xil diametri bukadi. 36 gacha eng kattasi mana bu. Lekin 36 ni tavsiya qilmaymiz. 36 ni bukadi, kerak bo'lsa ishlatib tursanglar bo'ladi. Asosan hammasi 32 gacha. Xo'p, mana bu modelimiz GB45 model 32 gacha bo'lgan armaturagacha bemalol bukib ko'rsatsa bo'ladi. Ko'rsating. Keyingisi bu armaturamiz Guti zavodiniki Fora model 36 gacha bo'lgan armaturani bemalol bukadi. Bukotgan armaturamiz 32 diametri. Bukotganda. Keyingisi Fora modelimizdan GB45A model 32 gacha bo'lgan armaturani bu ham bemalol bukib beradi. Hozir bukotgan armaturamiz 20 tali armatura. Ko'rsatib. Hop, keyingi modelimiz Fora brendidan GB45B 32 gacha bo'lgan armaturani bemalol bukadi. Ko'rsanglar bo'ladimi? Ko'rsanglar. Akalar, narxiga keladigan bo'lsa, narxlarimiz $550 dan 2,5 minggacha. Hop, $550 ligi 25 taligacha bo'lgan armaturani bukib beradi. Hop, eng kattasi 50 gacha bo'lgan armaturani bukib beradi, eng qimmatimiz $2,5 ming ligi. Hop, o'rtacha narxi sizlarga hozir aytadigan bo'lsak, mana bu 32 gacha bukadi. Hop, skidkada $750 qilib beramiz. Garantiyasi 1 yil. Toshkentda bo'lsa dastavkasi, ustinovkasi ichida. Bosib olsanglar bo'ladi oxirida. Ichida sifati bo'yicha eng yaxshisi mana shu. Bu narxi $1300. $1300 ligi Dastavka, uстановka, shu moyini quyib ishlatib berish hammasi ichida. 2 ta 12, 2 ta 16. 2 ta 12, 24 bo'lar ekan. 24 talik bukilyapti. Ketdi. Endi 2 ta nechi bu? 14. 14, 28 bo'lar ekan ikkalasini qo'shsak. Enesini yondirib tashlayapti dedi. Zo'r ekan. Endi 2 ta 14, 2 ta 12. 2 ta 14, 2 ta 12. Xullas 50 ga borib qoldi shekilli. Xo'p, 28 ga 24 bo'lsa 52 bo'lar ekanda. 52 tanidan ham bukib tashladi. Hozir 20 talidan ikkita umumiy 40 li armaturani bukish jarayoni ketdi. Sekundda bukib tashladi. Dahshat. Hozirgi kunda svarkaga ruxsat berishmayapti. Birinchi etajdan ikkinchi etajdagi bez svarka ishlash uchun mana shulardan ham foydalansa bo'ladi. Mana shu zigzag holatida chiqariladi. Kimga shunaqa yaxshi sifatli armatura gipli kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Akalar, bundan tashqari bizda armatura rezlarimiz ham bor. Armatura rezlarimiz 12 dan 45 gacha bo'lgan armatura bemalol kesadi. Bizda armatura rezdan tashqari sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz ham bor. Xo'p, sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz 4 dan 12 gacha bo'lgan simlarni kesadi. Undan tashqari sim to'g'rilab kesadigan apparatimiz 10 gacha bo'lgan armaturani ham kesib to'g'rilab chiqarib beradi. Akalar, bizda assortiment bomba. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaringlar. Bosib yuboradigan joyi yo'q. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videolarimizda sim to'g'rilagan apparat, armatura rezlari sizlarga video obzorini ko'rsatib boramiz.